Allohu akbar. Assalomu alaykum. Bomdod namozi 2 rakat sunnat hamda 2 rakat farzdan iborat. Bomdod namozi 2 rakat sunnati quyidagicha o'qiladi. Qiblaga yuzlanib, Alloh rizoligi uchun bugungi bomdod namozimning 2 rakat sunnatini o'qishni niyat qildim. Allohu akbar deb takbir aytamiz. Bunda qo'llar yelka barobarida ko'tariladi. Oyoqlarimiz orasi 4 barmoq kengligida ochiladi. O'ng qo'limizni chap qo'limizga tutib, sano duosini o'qiymiz. Subhanakallohumma va bihamdik va tabaraka ismuka va ta'ala jadduka va la ilaha g'ayruk. Duodan so'ng Fotiha surasini o'qiymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-rohmanir rohim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ihdinas sirotol mustaqim. Sirotol lazina an'amta alayhim. G'oyril mag'dubi alayhim valaddallin. Amin. Fotiha surasidan so'ng birorta zam sura o'qiymiz. Inna a'toynakal kavsar fasolli li robbika wanhar. Inna shani'aka huval abtar. Allohu akbar deb rukuga boramiz. Bunda tizzalar biroz egiladi. Rukuda 3 marta Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim. Rukudan Samiallohu liman hamidah deb qad ko'tarib, shu turgan holatimizda Robbana lakal hamd deymiz. Allohu akbar deb sajdaga boramiz. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la deb takrorlaymiz. Allohu akbar deb sajdadan bosh ko'tarib, oyoqlarimizning o'ng tomondan chiqarib, biroz o'tirib, Allohu akbar deb yana qaytadan sajdaga boramiz. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la. Shundan so'ng ikkinchi rakatga turib Fotiha surasini o'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Arrohmanirrohim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ihdinas sirotol mustaqim. Sirotol lazina an'amta alayhim g'oyril mag'zubi alayhim valaddallin. Amin. Fotiha surasidan so'ng birorta zam sura o'qiymiz. Qul huvallohu ahad, Allohus somad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Allohu akbar deb rukuga boramiz. Rukuda 3 marta Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim. Rukudan Samiyallohu liman hamidah deb qad ko'tarib, shu turgan holatimizda Robbana lakal hamd deymiz. Allohu akbar deb sajdaga boramiz. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la deb takrorlaymiz. Allohu akbar deb sajdadan bosh ko'tarib, oyoqlarimizning o'ng tomondan chiqarib, biroz o'tirib, Allohu akbar deb yana qaytadan sajdaga boramiz. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la. Shundan so'ng o'tirgan holatimizda At-tahiyat duosini o'qiymiz. Attahiyyatu lillahi vas-salavatu va toyyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ala ibodillohis solihin. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Duodan so'ng salovat o'qiymiz. Allohumma solli ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama solayta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Allohumma barik ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Salovatdan so'ng ushbu duoni o'qiymiz. Robbana atina fid dunya hasanata va fil axirati hasanata va qina azabannar. Shundan so'ng avval o'ng yelkamizga Assalomu alaykum va rahmatulloh, chap yelkamizga Assalomu alaykum va rahmatulloh. Shundan so'ng o'rnimizdan turib bomdod namozini 2 rakat farzini o'qishni boshlaymiz. Qiblaga yuzlanib, Alloh rizoligi uchun bugungi bomdod namozimning 2 rakat farzini o'qishni niyat qildim. Allohu akbar deb takbir aytamiz. Bunda qo'llar yelka barobarida ko'tariladi. Oyoqlarimiz orasi 4 barmoq kengligida ochiladi. O'ng qo'limizni chap qo'limizga tutib, sano duosini o'qiymiz. Subhanakallohumma va bihamdik va tabaraka ismuka va ta'ala jadduka va la ilaha g'ayruk. Duodan so'ng Fotiha surasini o'qiymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-rohmanir rohim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ihdinas sirotol mustaqim. Sirotol lazina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin. Amin. Fotiha surasidan so'ng birorta zam sura o'qiymiz. Qul a'udhu birobbil falaq min sharri ma xalaq va min sharri ghosiqin iza vaqab va min sharri naffasati fil uqad va min sharri hasidin iza hasad. Allohu akbar deb rukuga boramiz. Rukuda 3 marta Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim. Rukudan Samiyallohu liman hamidah deb qad ko'tarib, shu turgan holatimizda Robbana lakal hamd deymiz. Allohu akbar deb sajdaga boramiz. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la deb takrorlaymiz. Allohu akbar deb sajdadan bosh ko'tarib, oyoqlarimizning o'ng tomonidan chiqarib, biroz o'tirib, Allohu akbar deb yana qaytadan sajdaga boramiz. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la. Shundan so'ng ikkinchi rakatga turib, Fotiha surasini o'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Arrohmanirrohim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ihdinas sirotol mustaqim. Sirotol lazina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin. Amin. Fotiha surasidan so'ng birorta zam sura o'qiymiz. Qul a'udhu birobbin nas, malikin nas, Ilahin nas, min sharri vasvasil xonnas, allazi yuvasvisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allohu akbar deb rukuga boramiz. Rukuda 3 marta Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim. Rukudan Samiyallohu liman hamidah deb qad qutarib, shu turgan holatimizda Robbana lakal hamd deymiz. Allohu akbar deb sajdaga boramiz. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la deb takrorlaymiz. Allohu akbar deb sajdadan bosh ko'tarib, oyoqlarimizning o'ng tomondan chiqarib, biroz o'tirib, Allohu akbar deb yana qaytadan sajdaga boramiz. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la, Subhana robbiyal a'la. Shundan so'ng o'tirgan holatimizda At-tahiyat duosini o'qiymiz. At-tahiyyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ala ibodillohi is-solihin. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Duodan so'ng salovat o'qiymiz. Allohumma solli ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama solayta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Allohumma barik ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama barokta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Salovatdan so'ng ushbu duoni o'qiymiz. Robbana atina fid dunya hasanata va fil axirati hasanata va qina azaban nar. Shundan so'ng avval o'ng yelkamizga Assalomu alaykum va rahmatulloh, chap yelkamizga Assalomu alaykum va rahmatulloh. Shundan so'ng Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh deb Allohumma antas salam va minkas salam tabarokta ya zal jalali val ikrom deb namozimizni tugatamiz.